Assalomu alaykum. Sizlar bilan hozir 3 xil xarakter haqida gaplashamiz. Birinchisi, noliydigan. Odatda kimnidir ayblashadi. Ishlarim o'xshamayapti, kimdir tashab ketdi. Ikkinchisi, tashab qo'yadigan insonlar. 2-3 marotaba harakat qilib ko'rishadi, o'xshamagandan keyin tashab qo'yishadi. Ingliz tilini 3 oyda o'rganmoqchiman. Bugun 100 bet kitob o'qimoqchiman deyshadi, shu bilan qolib ketadi. Uchinchisi, pozitiv befarq insonlar. Bilimi bor deganda to'g'ri savol qo'ya oladigan insonlar. Misol uchun, ingliz tilini 3 oyda o'rganaman deyishmaydi. Ingliz tilini o'rganishim uchun nechta so'z yodlashim kerak? Necha marotaba mashq bajarishim kerak degan savollarni oldiga maqsad qilib qo'yishadi. O'tmishni tushunishadi, lekin o'tmish bilan yashamaydi va o'zgartira olmaydigan narsalarni qabul qiladi. Qo'li yo'qligi, ota-onasi yo'qligi, kambag'al oilada tug'ilgani. Hozircha shular. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.